o'g'il bolalarga asosan ona tomonidan, qiz bolalarga asosan dadasi tomonidan o'tish ehtimoli bor. Boshida allergik kasalliklar, burun bitish, aksirish, ko'z qichishlari bilan yurgan bemorlarimiz o'z vaqtida davolanmasa, nafas yo'liga o'tib, bronx yo'llariga o'tib, bronxial astmaga o'tib ketishi ham mumkin. Bu astmani kelib chiqishida yana atrof muhitni ifloslanganlik darajasi yoki allergiya beruvchi allergenlar havo tarkibidagi o'simlik changlari yoki boshqa allergiya beruvchi hayvon jinlari deymizmi va shunga o'xshagan uy changi kanachalari, zamburug'lar, bular katta ahamiyatga ega. Ko'pchilik bemorlarimizda kasbiy faoliyatidan kelib chiqadi. Masalan, tikuvchilik qiladigan bemorlarimizda o'sha tikish natijasida havoga ko'tariladigan o'sha materiallarning changlaridan bo'lishi mumkin. Yoki hayvonlar boqadigan bo'lsa, hayvonlarning epiteliyasi, mushuk, kuchuk yoki ot minadigan bemorlarimiz bor. O'sha ot mingan paytda manda nafas qisish boshlanadi dedi. Yoki sartaroshlar, parikmaxerlarimizda har xil kimyoviy vositalarni ishlatishadi yoki sochga nisbatan sezuvchanlik oshib ketishi mumkin. Va undan tashqari o'sha yeydigan mahsulotlardan ham allergiya bo'ladigan bo'lsa, o'sha allergik jarayon asosan bronx yo'lida bo'lib, bronx yo'llarining qisilishi, tomoq qichish, yo'tal, nafas qisish, ya'ni hushtaksimon nafaslar bilan yuzaga kelishi mumkin.